holda qarab turgan imoratni tanidingiz. Birlashgan Millatlar tashkilotining bosh qarorgohi bu. Nyu-York shahridamiz. Amerikaning biznes yuragida, lekin bu yer Birlashgan Millatlar tashkilotining ham yuragi, chunki 1945-yilda asos solingan Jahon tashkilotining idorasi shu yerda, ya'ni shu yerdan turib boshqariladi. Va bugun xalqaro axborot vositalari, jahon diplomatiyasi namoyandalari, mutaxassislar va dunyoning 200 ga yaqin davlat rahbarlari mana shu shaharda yoki unga boshqmoqda, aynan Nyu-Yorkning mana shu burchagiga. Chunki yillik sessiya avj olmoqda, bosh assambleyaning sessiyasi 78-inchisi. Markaziy Osiyo liderlari ham Nyu-Yorkda. Ular birma-bir bu hafta BMT minbariga chiqishadi. Xususan ertaga Qo'shma Shtatlar prezidenti Jo Bayden ham ertaga so'zlaydi bosh assambleya minbarida. Va keyin Markaziy Osiyoning 5 respublikasi prezidentlari bilan o'tirib, birinchi aloqada yuzma-yuz, keyin birgalikda Japon liderlari uchun prezident Bayden dasturxonni yozadi. Qabul rejalangan. Mana ertangi kalendar sizga bu yerda nimalar kutilayotgani, aynan AQSh va Markaziy Osiyo bilan bog'liq. Yomg'ir yog'yapti, sovuq emas. Lekin nihoyatda yoqimsiz. Shuncha odam ko'chada ekan. Hamkasblarimiz, jurnalistlar yo'lning narigi betida ishga kirishar ekan. Albatta, ko'pchilikda zontik bor. Yomg'irdan saqlanish mumkin, lekin kayfiyat ham shunga yarasha, ya'ni ertaga quyosh ochilib ketsa, kelasi 3 kun quyosh sharaqlab turishi kerak bo'ladi. Hammaning yuzida shunga xos tabassum ko'rasiz, lekin hozircha hatto bu yerga kelganidan naqadar hayajonlanayotganini aytayotgan diplomatlar va mehmonlar ham kulishmayapti. Chunki yomg'ir yuzingizga urib turgan payt va Nyu-Yorkda mana shunday ahvol. Bu atrofda ko'rganingizdek yo'llar to'silgan, politsiya nazoratidan o'chingiz kerak. Tekshiruv va hali tadbirlari avj olmagan bo'lsa-da qattiq xavfsizlik choralari. Chunki turli davlatlarning prezidentlari bu yerda yuribdi. Hozir masalan Turkiya prezidenti o'tib ketdi, buning uchun yopilib qoldi ko'cha yana. Qo'shimcha choralar ko'rildi. Bu yerda har bir davlat rahbarining o'z qarorgohi bor, muayyan mehmonxonalar tanlangan. Buning uchun ular o'sha joydan turib ishlashyapti, o'sha joydan turib uchrashuvlar o'tkazyapti. Tasavvur qiling, 200 ga yaqin prezident, bosh vazirlar hozir Nyu-Yorkda. Shahar yilda bir bor mana shunday tadbirlarga tayyor turishi kerak. Mehmonxona topa olmaysiz hozir Manhattanda ayniqsa. Qimmat katalakdek nomer uchun kamida 400-500 to'laysiz agar unda ham topa olsangiz. Endi o'tgan yillar davomida pandemiya sabab ko'plar Nyu-Yorkga kelmayotgan edi. Mana endi pandemiyadan keyin ilk bor hozir eng ko'p namoyandalar bu yerda kutilmoqda. Va shunga yarasha albatta tiqilinch, shunga yarasha asabiylashish bo'lishi tabiiy bu shaharda. Sizga bu yerdagi manzarani ko'rsatib, bizdan ertaga muhim bir kunning tafsilotlarini kuting deb qo'ymoqchi edim. Birlashgan Millatlar tashkiloti bosh assambleyasi minbarida nimaiki muhim gaplar aytilsa, biz sizga ertaga yetkazamiz. Markaziy Osiyo rahbarlaridan nimaiki eshitsak, yetkazamiz. Tomosha qilasiz chiqishlarini. Uchrashuvlar qanday kechishi haqida ham hikoya qilamiz. Kim nima xohlayapti? Qo'shma Shtatlarning
prioritetlari nima bu uchrashuvlarda, maqsadlari nima? Markaziy Osiyo liderlari har bir nimalarni ko'zlamoqda? Ularni o'rganishga va sizga yetkazishga harakat qilamiz. Va Facebookdagi jonli efirni shu yerda to'xtatamanda, birozdan keyin YouTube'da davom ettiraman. Ya'ni buning davomini endi YouTube'da ko'rasiz, chunki hali sharhimiz tugagani yo'q. Eslatib o'taman. Nyu-Yorkdamiz. Birlashgan Millatlar tashkiloti qarorgohida. Va yillik sessiya boshlanar ekan, biz ham ishga kirishyapmiz. Bu yerda kelasi bir hafta nimalar bo'ladi, kuzatamiz. Endi asosiylari ochig'ini aytish kerak. Yirik davlatlarning rahbarlarining minbarda nima deyishi. 200 ga yaqin so'zlovchi chiqsuvlarning aksariyatini bu yerga kelganlarning aksariyati tinglamaydi. Faqat o'sha davlatlarga kerakli odamlargina zalda o'tirishadi. Bosh assambleya a'zolari har bir a'zo davlatning rahbarini agar qunt bilan tinglaganida bu dunyo umuman boshqacha bir joy bo'lgan bo'lar edi. Hamma o'zi eshitishni xohlagan, o'zini qiziqtirgan odamlarga quloq tutadi xolos. Endi Qo'shma Shtatlar, Rossiya, Xitoy va boshqa yirik davlatlarning rahbarlari chiqsa minbarga e'tibor ham shunga yarasha bo'ladi. Endi ko'ramiz Markaziy Osiyo liderlarini qancha odam eshitadi Bosh assambleya zalida. Buni ham ko'rsatamiz. Demak, saldan keyin siz bilan YouTube'da yana bog'lanamiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Bizni kuzatishda davom eting. Nyu-Yorkdan men Navbahor Imonova.